Aka, o'tasizmi? Yo'q, o'toringlar, o'tmayman. Пешеход ustida turgan yigit, shopirlar cho'ntagin qurtgan yigit, 412 mingga tiqqan yigit, to chekkaroqqa o'tib oling befarosatim. Hey, yaxshimisiz, aka? Salom. O'tasizmi bu yoqqa? Men taksi kutayotgandim. Пешеход ustida. Voy, молодец. To'nni kiydiramiz bolalar. Eng aziz umidvorim, Bu ko'zimning nuri. Qo'llayapsiz. Haligi aka nimaga onam deyapti? Пешеход ustida turibsiz. Siz onadek muqaddassiz, aka. Gap yo'q sizga, пешеход ustida kallangizni qarang turishingizni. Qarsalar. Aka, sizga mana yangi trekker пешеход chimga deb yozib kelganman. Ha, bu Nimaga yangi trekkerni berib yuboryapsiz? Niye onu kamerani ko'ryapsizmi? Ha, siz buni ustida 2 soat tursangiz, ikkita trekkerga ishlab qo'yasiz. Shopirlarni o'ylayapman-da. Qani, mashina menga ketavering, men piyoda ham yuraveraman. Boring, boring. Rahmat ikkalasi sizlarga. Sog' bo'linglar. Hop, hop, hop. Voy, o'zim пешком qolib ketdi bu. Taksi chaqiramiz. Alo, taksimi? Tezroq kelinglar. Qayerda turibsiz? Пешеход ustidaman.